Yaşmız dilimizde ezgu ahd bo'lgay, har yurakda shiddat bo'lgay, shaxt bo'lgay. Bugungi kunda Termiz davlat universitetida 26 mingdan ortiq talabalarimiz, yigitlarimiz, qizlarimiz tahsil olmoqda. Men fursatdan foydalanib 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan barchangizni muborakbod etaman. Sizlarning kelgusidagi o'qishlaringiz, faoliyatingizga zafarlar, omadlar tilayman. Buyuk ishlar, bu ishonchdan jo'shar ishtiyoqimiz. Yoshlik orzu istaklarini amalga oshirish uchun eng yaxshi davr. Qadrli yoshlar, ota-onangiz, ustoz murabbiylaringiz, xalqimizning sizdan kutayotgan umidlarini ro'yobga chiqarish uchun harakat qiling, intiling. Yoshlikning g'ayrati, shijoati sizni hech qachon tark etmasin. Yoshlar, buyur kelajakka yetmoq uchun ham birlashaylik. Sonyani nari chukha hamnida. Поздравляю молодежь Узбекистана с этим замечательным праздником. Молодежь – это будущее и настоящее страны. Это опора процветающего государства. Желаю вам, чтобы вы открывали лишь новые горизонты, прославляли наше государство и достигали новых высот. Ведь кто, если не мы? Hey, what's up everyone? Today is a great day for young people. So I would like to take the opportunity to congratulate all the young people on this day. May the smile and joy on your face never fade. Good luck and happiness to you all. Have a good time. Bo'lmoqdalar ajdodlarga munosib. Ular yurtni marralar sari boshlab. Berumiylar bosgan izlarni bosib. Muborak bo'lsin.